Hayit ayyomi yaqin. Hayit ayyomida non kiysam ekan, neda tiktirsam ekan ko'ynak deb o'ylanib o'tirgan ayol qizlarimiz yaqinroq o'tiring. Avvalambor assalomu alaykum hammangizga, aziz kuzatuvchilar. Hammangizni hayit ayyomi bilan tabriklaymiz. Ilohim shu hayit ayyomlarini ko'pini ko'raverish hammamizga Allohim nasib etsin. Shahid akamizni do'koniga geldik. Bu yerda tovarlar, har xil xo'sh tovarlar bor. Keyin munjiqlar, düğmeler, ko'ylaklarımizga nov kerak bo'lsa bor, ishoda bor. Hayit ayyomidan eldim скидка qo'ydi Shahid aka. Shu leon materiallarimiz 20 mingdan edi, 15 mingdan qo'ydi. Yana usti pasti deyaverasizlar. Dim qo'shroy tovarlar. Kelib o'zlaringiz ko'rib baho beraverasizlar. Sifatına gap yo'q. Shifonlar deysizmi, фрезеровка lar deysizmi, shifonlar 20 mingdan, фрезеровка lar 30 dan metri. Poplinlarimiz 25 dan, bu jinsi tovarlarimiz 45 dan. Yana рубашка lik tovarlarimiz bor. Bular 15 mingdan. Mana. Dim xo'shroy. Bunda markiza tovarlarimiz ham bor. Bular ham 35 dan edi, 30 dan qo'yib qo'ydi. Roza Dekor jamoasiga obuna bo'lib kelsangiz, скидка bor hammangizga. Yana tikilgan ko'ylaklardan ko'rasizlar. Dim qo'shroy ko'ylaklari. Заказ lar tikib qo'yibdilar. Dim qo'shroy, bir-biridan qo'shroy ko'ylak. Shahid akam yana kelib, ko'ylagim berini bunday tiksan, berini buzib qo'yibsan degan odam men shu vaqtgacha topmadim. Nechun desangizlar, men o'zim shu o'taman kunda. Kelib kiyib ko'rib, dim yarashibdi, ko'nglimdan ham ziyod qilib tikibsiz, rahmat deb ketadilar. Sizlar ham shunday ko'ylaklar, shunday sifatli kiyimlar, sifatli tovarlar kerak bo'lsa, bemalol Shahid akamizni do'koniga kelaverasizlar. Yana bir tovar скидка qo'yib qo'yibmiz Aryanmanga. Bular 10 ming so'm edi, 5 ming so'mdan. Kichkina qizlarimizga gelin ko'ylaklar dim xo'shroy chiqadi. Tikib ber desangizlar, o'zi tikib beradi. Yo'q, tovarimni olib, men o'zim tikuvchim bor desangizlar, tovarni ham olib ketishingiz mumkin. Bu yerga kelib, kuri kelib tiktirishimiz kerakmi deb so'rab turgan insonlar bo'lishi mumkin. Yo'q, tovar kerak bo'lsa tovar olib keting. Agar yo'q, men tikuvchim yo'q, shu yerda tiktiraman desangiz, bemalol kelib tiktiraverasiz. Dim xo'shroy sifatlab tikib beradi. Hayit bayramida opangizni, qaynonangizni, opa singillaringizni, amma xolalaringizni quvontirish maqsadida ish tovarlarimizdan olib olib borsangiz, shunday quvonadilar, buzdingina bo'lib kiyib yuradilar ish papirlarimiz ina. Onajonlarimiz uchun, ina markizalar onajonlarimiz uchun buzdingina ezatib kiyib yuradilar, sizlarni duo etib yuradilar. Asosiylar manzilni tushuntiramiz. Hurmatli kuzatuvchilar, Shahid akamiz do'konini manzilni tushuntiradigan bo'lsak, o'ng tarafdan kelaverish Qizil bozor yondan kelaverish, bu yon tarafdan 30-son maktab yondan kelaverish. Tikuvchilik anjomlari o'ptim metraj arzon narxlar. Shahid akamizni tikuvchilik sexi bo'ladi shu. Bemalol kelaverasizlar. Va manzilni ham tushuntirdik. Bemalol kelib, arzon sifatli materiallar kerak bo'lsa, bemalol kelaverasizlar. Ko'ylaklarga qo'yadigan har xil aksessuarlar, mana tugmalar deysizmi, munjiqlar deysizmi, кружева lar deysizmi, яка lar deysizmi, hamma narsamiz bor. Bemalol kelib, tiktirib, agar kerak bo'lsa olib ketishingiz mumkin. Tikuvchingiz yo'q bo'lsa, shu yerda tiktirib ketishingiz mumkin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Hayit ayyomlarini yaxshi kutib oling.